Man bu yerga kelishimdan oldin ko'zim og'riydi. Bu kasallik menga 9 yil oldin bo'luvdi. 9 yildan beri mana shu Toshkentda qayerda глазной doktor bo'lsa, hammasiga borganman. Qoraqamichmi, Toshmimi, hech qayerda qolmagan частный mi. Уже 9 yil dieta qildim, dietalarim ham ta'sir qilmadi. Doktorga boraman, назначение yozib berishadi, qilaman, parhez qilaman, baribir foydasi bo'lmaydi. Chilonzorlarga ham borganman, hech qayerda qolmadi. Keyin oxiri shu Jamshid akani eshitib, qidirib, topib keldim. Mana muolajani boshlaganimga 20 kunlab bo'ldi, u yoq bu yoq 20 kun bo'lgan bo'lsa, hozir ko'zim rosayam yaxshi, Xudoga shukur qilaman. Man bu yerga kelmasimdan oldin doktorlarga borganimda, doktorlar farzandli bo'lmang ham deb taqiqlashuvdi. Ikkita farzandim bor. Hozir Jamshid akadan so'raganimda, bo'lmagan gap, mana yaxshi bo'lib ketdi ko'zingiz, farzandli bo'lsangiz bo'ladi deb aytdilar. Xudoga shukur qilaman, Xudoyim shu Jamshid aka sababli menga shifo berganidan. Ko'zingizdagi holat nima edi? Nima masala bilan borgandingiz doktorlarga? Ko'zim o'zidan o'zi mana shu qichishardi, keyin man qichirdim. U вообще страшный bo'lib, judayam ko'rganda odamni vahmasi keladigan darajada qizarib ketuvdi ko'zim. Hech qaysi doktor menga yordam berolmadi. Muolaja qiladi, bir hafta, 2 hafta qilishadi, yana borsam, bittaga от души boraman, u mani davololmaydida, keyin man sizga boshqa bitta vrachchi, yaxshi, mandan ham yaxshi, sizga o'shani adresini beraman deydi. U mani o'shanga jo'natadi, man boraman, lekin foydasi bo'lmaydi. Shu holat manda takrorlanaveradi. Hozir ko'zingizdagi qizarlik ketdi, qizillar. Qizarishlari ketdi, Xudoga shukur, qichishishlari ham ketdi, Xudoga shukur. Ko'rish? Ko'rishlarim yaxshi, зрения larim yaxshi, hech qanaqa shikoyatim qolmadi ko'zimdan. Shu muolajam ozgina qoldi, shuni davom ettirsam, Xudo xohlasa, bo'ldi. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Rahmat sizga ham kattakon. Ya bundanda ko'p odamlarga yordamingiz tegishini xohlayman. Rahmat. Sog' bo'ling.